Assalomu alaykum, qadrli obunachilarim va kuzatuvchilar. Sizlarga zo'r ko'rsatmoqchiman. Bu loot emas. Server adresga lootms.com deb yozasizlar. Portiga 1912 va nomiga xohlaganlaringiz yozsanglar bo'ladi. Save qilasizlar va kirasizlar. Bu yerda nomlaringni o'zgartirib kod parol qo'yasizlar va hech kim kirolmaydi unga. Va shunday qilib sizlar serverga kirasizlar. Bu yerda ikkita server nimasi bor? Klassik va anarxiya, light. Light o'ynayman va server all. Bosasizlar, kiradi. Sizlarga ham taklif qilib ko'raman. Xohlasanglar kirib o'ynashlaring mumkin. Men bilan qo'shilib o'ynashni xohlasalaring, xuddi shunday yozib serverga kirsalaring, sizlarga qo'shilib o'ynaymiz. Agarda YouTube'dan keldim deb menga yozsalaring, sizlarga Nezerdan kirgizib qilaman. Xuddi shunday qilib serverda xohlaganlaringizni qilasizlar. Va birinchi kirganlaringdan keyin bitta награда bilan bunaqa narsalar olasizlar. Жемчуг, Незерит, Татья, Принц. Narsalar. Va kelasizlar. Bu yerda har xil narsalar. Mana shundoq. Shu nomani olasizlar, yozasizlar. Xohlaganlaringcha yozasizlar. Sotmoqchi bo'lsalaring, misol 5000 ga sotmoqchi bo'lsam, yozasizlar. To'g'ri, narsalar ko'p ekan menda. Xuddi shunday qilib olasizlar. От души rahmat. Sizlarni serverga